Alo, alo, xotin, nima ko'tarmayapsan telefonni? Alo, xotinim yo'qolib qoldi. Qayoqqa ketdi ekan ertalabdan? Obbo, ertalab uyga turgandi, hozir esa yo'q. Borib janob merdan so'raymikin? Janob mer qayerdan bilsam, oh, mani xotinim bo'lsa, qayoqqa ketdi? Mendan so'ramasdan ketib qolgan. Mayli, hozir aniqlashtirib tezroq topishga harakat qilayin. Manimcha janob merni oldiga borib men haqimda arz qilayotgan bo'lsa kerak, aytganimni qilmayapti deb. Nahotki men uni aytganini qilishim kerak? Ну, aytganini qilishim kerak bir tomondan. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum. Ha, nimaga eshigingizni ochib qo'ygandingiz? Ha, shamol aylansin deb. Ha, o'zi rosa sasibdi xonani ichi. Ha, shunaqaroq. Ha, men nima kelganding? Xotinimni ko'rmadingizmi? Ha, yo'q, men seni xotiningni qayerdan ko'raman? Ha, bo'pti, bo'pti. Qayoqqa ketdi ekan, ha? Qayerdan? To'xtanglar, politsiyaga xabar beray. Так, politsiyani nomeri nechi edi? Ha, manimcha hozir kelsa kerak. Qisqa qo'ng'iroq amalga oshirildi deyapti. Voy, житель, meni xotinimni ko'rmadingmi? Qanday xotining? U qanday xotin bo'lishi mumkin? Oddiy xotin. Ha, qaysi biri? Voy, tentak, o'zi bitta xotinim bor-ku. Yo'q, ko'rmadim. Voy, житель, xotinimni ko'rmadingmi? Yo'q, yo'q, ko'rganim yo'q. Ha, nimaga unda bu yerda turibsan? E, xotiningni ko'rishimga bu yerda nima aloqasi bor? Ha, mayli. Rostdan ham xotinimni ko'rishiga nima aloqasi bor bu yerni? Balki mehmonxonaga kelgandir dam olishga. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Chunki mehmonxonaga yashash uchun pul kerak. Bu yerda esa hech narsa yo'q. Xotinimda esa puli yo'q. Puli bo'lganda esa menga berardi. Так, bu yerda ham yo'q. Qayoqqa ketdi ekan? Житель lar uylariga kirib olgan bo'lishi mumkin emas. Balki do'konga kelgandir. Doim pul ishlashni yaxshi ko'rardi. Assalomu alaykum, брат. Va alaykum. Nima gap, Joha? Xotinimni ko'rmadingizmi? Ha, yo'q, ko'rganim yo'q. Ha, mayli, mayli unda, lekin xotinim yo'q. Ha, nima qilay, yo'q bo'lsa izla bo'lmasa. Voy, житель, sen ko'rmadingmi? Yo'q, men ko'rganim yo'q, yo'q, yo'q. Tushundingmi? Yo'q. E, bu artist ekan-ku, qo'shiq aytyapti. Obbo, qayoqqa ketdi? Yo'q, yo'q, yo'q-ku xotinim. Voy, bu yerlarda ham yo'q. Qayerdan izlasam ekan? O, mana bu eski uyni ichida yo'q, bu yerda emas. Bu tozalab qo'ysa bo'lmasmikin uyini? Bunaqa yomon ahvolga keltirib qo'ygan beparasat. Xo'sh, o, mana bu yerda ham sotuvchi брат am bor. Bu yerdan ham nimadir olishga kelgan bo'lishi mumkin edi, lekin yo'q ekan. Брат, xotinimni ko'rmadingizmi? Yo'q, sen kim eding? E, yo'q, mani tanimadingizmi? Ha, yo'q, ko'rmadim. Ha, mayli. Qayoqqa ketdi? Shaharga ketdimikin? Shaharga borib ko'ylak po'ylak olib kelish ketgan bo'lishi ham mumkin rostdan ham. Lekin yo'q-da, qaranglar. Politsiyaga xabar qilishim kerak. Politsiya topib beradi. Bo'lmasa tergovchiga xabar qilaymikan? Yo'q, kimgadir aytishim kerak. Axir baribir topmasak bo'lmaydi xotinimni. Oh, qayer ketdi? Sizlar ko'rmadinglarmi, obunachilar? Kommentariy yozib qoldiringlar. Ko'rgan bo'lsanglar, qayoqqaligini bilsanglar agar, balki Neymarni yoki Yamalni oldidagi oldiga kelgandir. Yo'q, ularni oldiga kelmaydi, chunki biladi-yu men ulardan rashk qilishimni. Xo'p, mayli, balki ko'lni ko'rishga ko'prik ustiga kelgandir. Yo'q, bu yerlarda ham yo'q. Qayoqqa ketdi ekan, a? Boshqa boradigan joy yo'q Ahmed. U dugonasi yo'q qishloqda birorta ham dugonasini oldiga boradi desam, dugona yo'q. Qayerga? Manimcha, qayerga borishi mumkin? Joy yo'q-da o'zi, qayoqqa borishini aniqlab ham bo'lmaydi. Balki, так, o'ylab o'ylashga joy ham qolmadi o'ylashga, вообще-то. Janob politsiyachi tezroq yetib kelgandamidi, janob politsiyachidan so'rardim. Hozir mashinam bilan atrofni aylanib chiqsam, balki mashina bilan topishim osonroq bo'ladi, chunki mashina tezroq yuradi-yu. Ham mashinadan oynasidan ko'rsam bo'ladi bemalol любой joyini. Так, hozir bir amallab burib olsam, keyin qaytishimda politsiyachini ham olib kelaman. Shunda politsiya bilan birgalikda izlaymizmi yoki politsiyachi o'zi topib beradimi menga, bilmadim. Xo'p, mana shu tomonlarni asta-asta aylanib tekshirib chiqayinchi, mana shu tomonlarda qayerdadir bo'lsa kerak. Xo'sh, так, asta-asta bo'ldi. Mana shu yerda tura qolsin mashina tinchgina. Yoki boshqa joyga o'tkazib qo'yaymikan? Mana bu yerda mashina bor ekanda yo'lga, bo'lmasa o'tib ketardim. Mayli, hozir o'rmon tomonidan bitta ko'rib kelayinchi, balki o'rmonni aylanishga chiqib ketgandir. Yo'q, o'rmonda ham yo'q. Qayoqqa ketdi ekan? Yerda ostiga kirib ketmagandir yoki osmonga uchib ketmagandir, har qalay. Xotinim bo'lmasa men zerikaman kun bo'yi bir o'zim nima ish qilishim mumkin? Oho, mana yerda kimdir rasvosini chiqazibdi. Men bo'lmasam kerak har qalay, chunki mashina bilan borayotganimda biroz shu yerga teginib ketgandim. Ha, mayli. Egasi hech narsa degani yo'q, muhimi. Balki janob merga arz qilar ustimdan yoki yozib beradimi? Mayli, to'g'rilab qo'yayin. Kechirasan, житель, bilmasdan, bilmagandan, xullas bilmay qoldim. Ha, o'zi sen hech narsani bilmaysan doim. Ha, aytgancha meni xotinimni ko'rmadingmi? Ko'rgandim. Qayerda ko'rganding? Kecha uyida edi-yu. A, kecha o'zim ham ko'rgandim, bugun yo'q. Ha, bugun ham ko'rgandim. Qachon ko'rding? Ertalab. A, ertalab o'zim ham ko'rdim, bugun ham ertalab ham, kecha ham ko'rgandim. Просто так yo'q, hozir yo'q. Ha, undan izlab top qayerlardandir. O'sha qayiq, o'shani top tushunmayapman qayerdan topishni. Hozir politsiyachi kelishi kerak edi. Politsiyani kelishini kutib o'tiribman. Tezroq kelganda edi, politsiyachiga aytardim. Qayerdan bo'lsa ham topib berardi. Ular menimcha tergovga berishadi, ya'ni izlovga. Uni keyin, короче, Qidiruvga berishadi, izlab topishadi. Oy, asta asta asta. Obbo, yomon palakat bo'laman. Bu yerni ham buzib qo'ydim. Hozir tushib bu yerni to'g'irlab yuboraymikan? Yo'q, hozircha shart emas, chunki xotinimni topmasam bo'lmaydi. Xotin, qayerdasan? Qayoqqa yo'q bo'lib ketding axir? Oh, janob merni yoniga haydab boraymikan mashinani? Yo'q, politsiyachi ham kelmadi. Nahotki shuncha vaqtdan beri kelmasa? Men uni, bilasizlarmi, qancha paytdan beri kutyapman. Man uni 5 minutdan beri kutyapman. Nahotki kelmadi? Mayli, kelib qolsa kerak. Mana bu mashina shu yerda tura qolsin. To'g'risi, mashina haydash ham jonimga tegib ketdi. Bunaqa mashinalar haydashni o'zi anchagina problemali narsa. Xo'sh, так, politsiyachi manimcha kelgan shekilli, xabar kelibdi. Politsiyachi yuborildi sizning ishingiz bo'yicha, deyapti. Qayerga keldi ekan politsiyachi? Balki uyimga kelib kutib o'tirgandir. Yo'q, uyimga kelmaydi, chunki uyimni qayerdaligini bilmaydi. Lokatsiya tashlashim kerak axir kelishi uchun. Так, lokatsiya tashlab qo'ydim. O'zim turgan joyga keladi. Uyimga kelmaydi lekin aniq. Balki xotinim uyimga kelgandir qaytib. Lekin uyimda ham yo'q. Obbo, qayerdasan, xotin? Seni sog'inib ketdim-ku. Hozir nima qilishni ham bilmayapman. Polzimdagi ishlarni qilib turaymikan? Yo'q, polzdagi ishlarni qilishga, to'g'risi, ko'nglim bo'lmayapti. Xotin bo'lganda birga qilardik. Hozir mana bu yoqdan bir ikkita tosh bilan daraxt olib kelib, ana buzgan joylarimni to'g'rilaymikan yo nimadir qilish kerak, nimadir o'ylab topmasam bo'lmaydi. Baribir zerikib o'tiribman. Rostdan balki qayergadir, o'rmongami, biror joyga kirib ketgandir balki. Yo'q, yo'q. O'rmonga bormasdi, qo'rqadi-yu o'rmondan. Balki mendan xafa bo'lgandir. Mendan xafa bo'lgan bo'lsa, lekin dabdala. Chunki endi uni ko'nglini olish uchun aytganini qilish kerak. Keyin nimadir olib berish kerak. Qimmatga tushib ketaman-u. Yo'q, xafa bo'lmagan bo'lsin, nima bo'lsa ham. Но, nima uchun xafa bo'ladi, qizig'i? Men uni xafa qiladigan nima ish qilib qo'ydim? Aytganini qilayotgan bo'lsam, но, ja unaqa aytganini qilish deganda hamma aytganini qilayotganim yo'q. Просто hech nima, короче, aytganini qilyapman, tamom. Xo'p, mana bu narsalarni ekib chiqaman. Endi nima qilsam ekan? Mana bu yerdagi uyni to'g'irlab berishim kerak egasiga. Bilasizlar, buzib qo'ygandim, rasvosini chiqazib, o'shani, obbo, hammasini taxtaga aylantirib yuboribman. Mayli, hech narsa qilmaydi. Так, верстак ham bor как раз manda. Shu uyni to'g'irlab berishim kerak edi. Так, забор kerak bizga birinchi o'rinda. Забор bilan to'g'irlay, keyin xotinimni izlayman. Xotinimni tezroq topsam juda ham yaxshi bo'lardi. Так, uzunchoq cho'p berar ekan. Cho'pni cho'pga qo'ysak, ya'ni cho'pni cho'pga birlashtirsak, bizga uzunchoq cho'p berar ekan. Так, mana bunaqa, bunaqa qilaman va bunaqa. Tamom. Uchta забор yetadi menimcha. Так, bitta, ikkitasi ham yetar ekan. Bittasi xizmat doirasidan tashqarida. Так, mana bu верстак ni olib ketaman. Menga keragi yo'q hozircha. Так, ay, tushib ketdim. Ha, hech narsa qilmaydi. Hech narsa qilmaydi. Просто qo'lim ozroq nima edi, shilinib ketdi. Mayli, xotinim kelsa, tezroq xotinimni topsam, o'zi dori qo'yib bog'lab qo'yadi, lekin topolmayapman u xotinimni. Qayerga ketdi ekan? Sizlar ko'rgan bo'lsanglar, yozinglar kommentariyaga. Sizlar ko'rgan bo'lsanglar, aniq manimcha sizlar ko'rgansizlar, chunki sizlar hamma videomni ko'rasizlar, yo'q, qayoqqa ketganini ko'rgan bo'lishinglar kerak. Man hozir bu yerdan bir ikkita tosh olib olishim kerak. Tosh bilan ham sozlanadigan joylar bor, o'shalarni ham sozlashim kerak. Xotinimni izlashni o'rniga tosh bilan mana bu yerlarni sozlashib o'tiribman, qaranglar. Xotinimni izlashga u harakat qilganim bilan baribir topolmayman. Sababini aytaymi sizlarga? Chunki politsiya kelib topib bermasa, o'zim topishim juda ham qiyin masala. Mana bu yerga bitta noto'g'ri qo'yib yubordim-u, tagiga tosh qo'yish kerak edi, yog'och qo'yib yuboribman. Bu esa kelajakda bu uyda qulab tushishiga olib kelishi mumkin. Ha, sozladingmi uyimni? Ha, sozladim, sozladim. Ha, bo'pti, rahmat. Ha, arzimaydi, lekin seni uyingda vaqtim ketdi. Nimaga vaqting ketdi? Nima ish qilayotganding? Xotinimni izlayapman, ko'rmadingmi? Ha, ko'rmadim deb aytgandim, bu esingdan chiqdimi? Ha, esimdan chiqibdi. Politsiyachi raqami yo'qmi senda? Ha, raqamimi? Necha edi, hozir ko'rib olay, aytaman. Ha, tezlash, tezlash, faqat hozir xotinimni topish uchun ularga ariza bermoqchiman. Ha, raqami 102 ekan. Ha, bo'pti, senga от души rahmat. Hozir qo'ng'iroq qilay, men o'zi kelaman. Bu xabar qilgandim oldinroq kelishi bo'yicha. Balki kelgandir, balki yo'q, ko'rinmayapti lekin. Kelganda zo'r ish bo'lardi. Janob mer ham bilmaydi, ko'rmadim dedi. Житель lar ham ko'rmagan. Telefoni ishlamayapti. Qandaysiga topishim mumkin axir? U bu nima qilaman endi? A? Voy, voy, Jog'a, Jog'amisan, kimsan? Ko'chaga qarab bor. Ha, kimni ovozi kelyapti? Ha, menimcha qanaqadir житель chaqiryapti meni shekilli. Так, ha, politsiyachi kelibdi-yu. Voy, Jog'a deyapman. Ha, assalomu alaykum, janob politsiyachi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, o'zingiz ham yaxshimisiz, брат? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Nima gap? Nimaga chaqirtirding? Xullas, xotinim yo'qolib qoldi. Ye, qandaysiga yo'qolib qolishi mumkin xotin? Ha, bilmadim, balki, ye, tushunmadim, orqangizda nima bor edi? Bilmasam nima borligini. Ye, ye, rostdan ham nimadir bor. Ha, mayli, hozir senga bitta hujjat beraman. O'sha hujjatga ismingni yozib ber. Ha, nima uchun ismimni yozib berishim kerak? Sen haqingda, ya'ni seni xotining yo'qolgani haqida dalolatnoma tuzishimiz kerak. Ha, tushunarli. Hozir mana. Так, Jo'xa deb yozib beraman. Bo'ldi. Bu xat, hujjatni sizga berishim kerakmi? Ha, albatta menga berasan-da, tentak, men politsiyachi bo'lganimdan keyin. Ha, bo'ldi. Unda mana bu yerda nimadir borga o'xshayapti. Menimcha, pashsha yoki shunga o'xshash nimadir bor. Bilmasam, xullas. Xotiningni topish uchun biz qidiruvga e'lon beramiz. Agar topa olmasak, topolmagan bo'lamiz. Ha, iloji boricha topishga harakat qiling, janob, iltimos. Bo'pti, bo'pti, harakat qilaman dedim-u. Aha, mayli. Так, hozir nima qilsam ekan, a? Nima qilish? Politsiyachi, tezroq yuring, братан, nima qilyapsiz axir? Ey, jinni, men xotiningni izlayapman, qayerga ketganini. Ha, qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Bilmadim, hozir bu yerda izlar bor, lekin rostdan ham izlardan izlab topsak ham bo'ladi. Ha, qanday izlarni izlab topasiz? Tushunmadim, nima qilyapsiz? Ey? Ha, bu yerda nimadir не то ko'rinyapti. Nima axir не то ko'rinishi mumkin? Bilmadim, hozir bu yerda xotiningni izlari bor ekan. Bu yerda qanaqadir ko'rinmas narsa yuribdi. O, man tushunmayapman, nima bo'lyapti bu yerda hozir? Ah, xo'sh, bu yerlarda yo'q xotining. Ha, bu yerda o'zim ham ko'rdim, janob politsiyachi, bu yerda yo'qligini bilib turibman. Ha, unda qayerda izlasak bo'ladi? Bilmadim qayerda izlashni. Endi siz politsiyachi bo'lib turib bilmasangiz, man qayerdan bilay? Ha, yaxshi, lekin nimadir bizni kuzatyapti, sezyapsanmi? Ha, sezyapman, nimaligini bilmayapman lekin. Xo'sh, xo'sh, hozir topamiz xotiningni. Ha, qayerga ketgan bo'lishi mumkin, o'zing taxmin qilib ko'rchi. Ha, taxmin qilib ko'ra olmayman, onasinikiga ketgandir balki. Ha, onasini uyigami? Ha, onasini uyiga. Ha, lekin onasi qayerda yashaydi? Ha, uyida yashaydi. Ha, qanday uyiga? Ha, o'zini uyigami? Kimni uyiga yashaydi? Yo'q, otasini uyiga yashaydi. Kelin onasini otasini uyiga yashaydimi? Yo'q, kelin, mana-ku kelin. Ha, mana ekan. Qalaysiz, yaxshi qiz? Oy, jinnimisiz, politsiyachi janob, bu meni xotinim axir. Nima bo'ldi? Qayoqqa yo'q bo'lib qolding, xotin? Ha, mendan xafasan? Nimaga mendan xafasan axir? Aytgan hamma narsangni olib bergandim-u. Ha, tushunmadim, nima, qanday xat berding? Ha, qanday xat berding, berdingiz, janob politsiyachi? Ha, hozir ismi yozilgan xat bor edi, o'shani berdim. Imzo qo'yib berdi. Sen topil, ya'ni xotining topilganligi haqidagi hujjat bu. Ha, tushunarli, tushunarli. Unda mayli, sizga rahmat, siz topib berdingizmi, o'zi topildim bilmadim-u. Qayerda yuribsan? Men seni qancha vaqtdan beri izlab yuribman, ey. Sen meni nima uchun xafa bo'lganingni tushunmayapman. Ha, shunaqami? Ertalab uxlab qolganim uchun shuncha vahima qilyapsanmi? Shu uchun xafa bo'ldingmi? Ha, bo'ldi, ertadan boshlab vaqtliroq turishga harakat qilaman. Lekin nima qilay, uyquni yaxshi ko'raman. O'shaning uchun ko'proq uxlayman. Ha, qayoqqa ketyapsan axir? Ha, nima deganing bu? Men ketaymi bu yerdan? Jinnimisan? Nimaga men bu yerdan ketishim kerak axir? Ikkalamiz endi qaytib kelding, birga yashaymiz shu yerda. Ha, endi xafa emasmisan? Ha, juda ham yaxshi. Endi uyga kir, birgalikda o'tiramiz, choy ichamiz. Ertalab choy ichganimiz yo'q. Ya'ni men uxlab qolganim sababli. Hoy, qayoqqa ketyapsan? Ha, do'kondan nimadir olib kelishga ketyapti. Ha, mayli, hozir nimadir olib kelsa, keyin birgalikda o'tirib choy ichamiz. E, tushunmadim. Do'kon bu tomonda edi-ku, qayoqqa ketdi? Ha, mayli, balki boshqa do'konga borar.